Mana bugun navbatdagi Deepal S07 modelimizni o'z egasiga topshiryapmiz. Opajon, mashinangiz kalitlari qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlaringizga mining. Ikki og'iz fikringiz iloji bo'lsa. Juda ham xursandman. A'lo xizmatlar, hammasi menga yoqdi. O'z vaqtida, bir kunda mashinani Toshkentdan yetkazib berishdi. Yana подарка siga чехол полик lar, тонировка lar qilib, hamma yo'g'imi juda ham a'lo darajada mashinani topshirishdi. Bolalarni muomalasidan, xizmatlaridan juda ham mamnun bo'ldim, to'g'risini aytsam. Kobaltni olayotganimda 8 oy bir vaqtlari avtosalonda kutgan edim. Yana o'zim borib, so'rab, nima bo'ldi deb, qiynalib olgan edimda. Endi hozir mana judayam hamma narsa tezlik bilan, nihoyatda a'lo darajada xizmatlar qo'yilibdi yo'lga. Shunga rosayam xursandman. Sizlarga ham omadinglarni bersin, ilohim. Yana bundan ham zo'r mashinalar olishlikka Alloh nasib qilsin hammamizga, ilohim. Rahmat kattakon. Kimga shunaqa yangi Deepal S07 Avatar modellari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Manzilimiz aeroport yo'li, Xumbozor, svetofor, Orientir. Barchalarni kutib qolamiz.